Qani YouTube'ga kirib ko'raylik-chi, kim shart yozibdi? Aha. Duxuz yetsa chelakni tashlab uni tutib waterdrop qiling. O'xshasa 3 ta obunachi, yana bitta shart kelibdi. 20 mingta olmos toping. Davay ikkalasini ham qilamiz. Unda boshladik. Obunachimiz shart aytadi. Mana davay. Endi boshlaymiz. Ana shart bajarildi. Bittada shart bajarildi. Endi ikkinchisi. Mana bolalar, daraxt topdik. Endi non topsak bo'ldi. 20 minut ichida olmos topishim kerak men. Men boshqa narsa yasamoqman. Crafting. Bu qo'shildimi? Mana. Menga faqat mana shu kerak. Davay ketdik. Hali 20 minut bo'lmadi. Qayerdan endi topaman ekan. Tosh topay qat'iy temir bilan. Bo'lganini muammo emas. O'qtik falan bor ekan. Mana. Sekin olish kerak. Endi bu yoqdan olmos topish kerak. Toshlik kirga yasasam bo'ladi. Temirlik kirga kerak etganchi menga. Tezda olish kerak. Ana mana. Ana xolos. Topdik. Temir topdik, endi olmos kerak, olmos. Olmos. Ko'proq temir kerak. Temirni voy bolar, sal qoldi tushib ichimga. Ko'p bor ekan. Menga 3 ta ham yetadi. Mayli. Ortiqchasi ko'p ortiqcha qilmaydi. Olmos. Olmasmi? Olmos. Bitta ko'miram bor ekan, temiram bor ekan. Temir kerak emas bizga. Hali 20 minut bo'lmadi. O'tmadi hali 20 minut. Voy ko'mir topish kerak. Qoch. Voy zombilar ham kelyapti shu. Mayda qolib ketgan ekan. Bolani kreativda o'tib unaqa qilganim yo'q men. O'zi chiqdi. Aniq javob beraman men sizlarga. Olmos topdim. Mana uni qonuniy bo'lsin axir. Olishim kerak olmos. Davay 2 ta, 3 ta kerak. Oy.
Yana ikkita. Yana bitta. Qayerga ketyapman? Hozir olamiz shuni. Bo'ldi, menga kerak emas hech qaysi. Temiramida. Mana biz kutgan lahzalar yetib keldi. Yana oltita shart bajarildi. Mana 5 minut o'tdi. Hammaga xayr bo'ldi.